Yaxshimisizlar? Sizlarga ertalabdan aloqaga chiqolman va jahlim chiqyapti. Barcha musulmonlarni jahli chiqdi bu narsani ko'rib. 10 yoshlimi, 12 yoshli bolani o'ldirishdi. Qayerdanligini so'rashyapti va dinini so'rashyapti va o'ldirishyapti bo'yniga pichoq urib. Ko'zini pirlatmasdan. Bir неблагодарный коза ебаный o'ldiryapti. Uni barcha musulmonlarni jahliga chiqdi bu narsa. Men o'z fikrimni bildirib ketaman. Agar noto'g'ri gapirsam, kechirasizlar. O'zga yurtga yurganlar, yaqinlarimiz, barcha СНГ dagilar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, hamma barcha musulmonlar do'st bir-biriga. Biza bilganimiz shuncha. Biza bilmaganimiz, videoga chiqmaganlar qancha deb hisoblaysizlar bu narsani? O'zga yurtga mana bunday xor bo'lib yashagandan ko'ra hamma o'z yurtiga qaytgani yaxshi deb hisoblayman. Odam boshqa shoh bo'lib yashar boshqa yurtga. O'z yurtiga lekin gado bo'lib yashasa ham farzandlarining yoniga, ota-onasining yoniga yashagani boshqacha deb hisoblayman. Odam o'ziga bo'lgan narsani aytib bergisi keladi. Men o'zimga bo'lgan narsani menga mana musofirda bo'lganman. Boshimga qiyinchilik kelgan. Sizlar bo'lmasanglar, farzandlaringiz, siz uzoqqa bo'lsangiz, farzandlaringiz ko'ziga ishonch qochadi. Qanaqadir o'ziga bo'lgan ishonch qochadi. Yo akam bordir, yo otam bordir, ularga qarab turayotgan deb hisoblaysiz. Lekin sizni otangiz ham, sizni akangizni 20 tangiz ham ota bo'lib bera olmaydi farzandlariga. Farzandni ko'ziga ishonch qochadi. Qizlaringizni, o'g'illaringizni. To'g'ri, o'zga yurtga ishlayapman, musofirga ishlayapman. Ota-onamga nimadir qilib beray, farzandlarim hech kimdan kam bo'lmasin deb ishlayapsizlar. Lekin inson bir soatdan keyin nima bo'lishini bilmaydi. Odam yillar davomiga nimadir qilaman deb niyat qiladi, to'g'ri. Lekin bir soatdan keyin nima bo'lishini Alloh biladi. Odam o'z yurtiga, ota-onasining yoniga, farzandlarining yoniga, ahli ayolini yoniga bo'lib yashagani yaxshi. Rizq Allohdan. Mayli, ja bo'lmasa arava tortsin, ja bo'lmasa taksilik qilsin. Mana shuncha odam o'z yurtiga ishlab, oilasini boqib, o'z yurtiga yurgani yaxshi. O'zga yurtga yurgan vaqti ota-onasiga kasal bo'lib qolyapti, farzandiga nima bo'lib qolyapti? Inson o'zini o'zga yurtga qiynayapti deb o'ylayman. Men o'zimga bo'lgan narsa, menga ham bo'lgan, o'z boshqa yurtga yurganman. O'zimizga yurgandan ham ko'ra zo'r yurganman. Lekin hamma o'z yurtiga bo'lgani, o'z yurtiga yurgani yaxshi deb hisoblayman. Men qamalishimni bilib turib, kelib qaytib keldim. Mayli, shu narsani bitirib olay, qiyinchilikni o'tkazib olsam ham bitirib olay. Lekin o'z yurtimga yuraman, o'z farz menga ishongan xalqimning yoniga, farzandlarimni, ota-onamning yoniga bo'laman deb qaytib kelib, boshimga mana shunaqa narsalar ko'rib, mana o'z yurtimga bemalol yuribman. Shuning uchun musofirga yurganlarni aytaman. Gapim noto'g'ri bo'lsa kechiringlar. Lekin mana bunaqa qiynalgan, mana bunaqa narsalarni ko'rgandan ko'ra hamma o'z yurtiga, xalqi, oilasining yoniga bo'lgani yaxshiroq deb o'ylayman musofirdagilar. Man gapim shu, barcha musulmonlar jahliga chiqdi bu narsani ko'rgan narsa. Bizani qo'limizdan nima keladi? Mana shunaqa narsa gapirib, bir musofirdagilar bizani yaqinlarimizga bir ozroqgina fikr bildirib qo'ymoqchi bo'lamiz. Mani fikrim shu. O'z yurtga odam xalqining yoniga, o'z ishongan do'stlarining yoniga qaytgani yaxshi deb hisoblayman. Мужики, rahmat, sog' bo'linglar.